nimaga bunikida odam ko'p? Bizikida it ham yo'q. Ha, onajon, yaxshi. Klient ko'p, tinmayapti. Xo'jayin, ikkita chutki qiz olib kelinglar, xo'stingizga. Odam to'lib ketadi, gapimga javob beraman, okey? Da, davay, shunday qilaylik. O'zim syomka qilib beraman, okey, jonim. Mana, des, MMM chiqmading, kimding? Ismim chiqma, okey? Davay, davay. Kelyapti, xushdiyadi. Skepslar, skepslar. Kelinglar, qizlar chiroylimikan? Kelinglar, xushkepslar, ovqatlarimiz ham shirin, kelinglar. Yaxshi qiz tanishuv bo'ladimi? Telefoningizni bering. Akalar, ovqatlanmaysizlarmi? Mana yu bizning chiroyli ovqatimiz. Patakkalar, turingdan! Turing qol hammang! Boring qol hammang chiqib ket! Masalaga qizlar bilan tanishgani olib kelganmanmi? Boring qol hammang! Sizlar bo'ylar, sizlar ham ketaveringlar. Rahmat. Mayli, rahmat. Bo'ldi, ko'chada tanishasizlar. Shepin, ming bor uzr, bunisi o'xshamadi-de. Mana shu Jurabek kafechim qaysidir ustozga boryapti-de. Sizdan motivatorga boringmi, zo'rini bilaman. Bormi? Zo'ri bor. Yura bor. Shep, yuring. Nega uxlayapmiz? Uyg'onish payti kelmadimi? Gaplarda kuchdi qara, aqlli gaplar ekan-a. Siz kelingda. Ishlaymi? Bor kuchingizni ishlatib qo'limdan torting. Mana, kuchingiz bor, shuni nega ishlatmayapsiz? Nimaga ishlatay? Odam uraymi? Yo'q. Mana Diyora kuch ishlatib futbolda olimpiadada chempion bo'ldimi? Diyora kurashchi-ku. Diyora menga prijom. Kafem haqida gapir, qanday yurg'izish haqida gapir. Diyora kafeda ovqatlanmaydi deb o'ylaysizmi? Mana endi bor kuchimni ishlatamasang-ku. Chef, trendy blogger bo'lib kelinglar reklama qilishga. Qancha u qimmatmasmi? 50 ming so'm. Bo'ldi, chaqir, ikkita somsa beramiz. Telefon qilaman xo'z. Chalab ko'rsang, bilasan. Bo'rilar bor, o'lasan. Kuchukmisan san, ha? Nima o'ylasan mani kafemda? Toyga qo'shiyam blogermi? Chiyam blogermi? Kimni olib kelding, MMM-chi? Xo'jayin bilan trendlik blogerni. Ne trendingi? Karichki başarasam, çizor bo'lib ketyapsan, buncha odaming ko'p. Mani ustozim bor. Kim, sanob bor ma'lummi? Yo'q. Biznes konsultant Ibrohim Gulyamov. Biznes so'z o'rgatadigan ma'lumam bor. Mana xuddi shunaqa o'yladim, lekin darslarga bordim, boshqalarning natijalarini ko'rdim. O'shandan keyin fikrim o'zgardi. 6 mingdan ortiq tadbirkorlar qatnashar ekan. Ahmad choy, shampun, kremona, Epa, Thompson Scott. Mana shunaqa brendlar kelib, malaka oshirib ketishgan. Shep, menda bitta zo'r biznes g'oya bor-da, bir 6tacha qiz kerak lekin, shep. MMM chek. Hasanboy Do'smatovni udardan yiysanmi? Koreyski bashara agrish tilini ishlaydimi? Ha, ishlaydi nimaga? Kuyyapti-da.